1 apreldan yurtimiz qonunchiligida qanday o'zgarishlar bo'ladi? Turli sohalarda qanday talablar bekor bo'ldi-yu, qanday yangi tartiblar o'rnatildi? Bugungi kun talabi bo'lgan onlayn xizmat ko'rsatish borasida yangiliklar bormi? Qonunchilikda 1 apreldan boshlab qanday o'zgartirishlar kutilayotganligi haqida qisqacha ma'lumot beraman. Birinchi o'zgartirish bu jismoniy shaxslarning xayriya tashkilotlari tomonidan oladigan moddiy naf tarzidagi daromadlarini soliqqa tortish tartibi bekor qilinmoqda. Bundan tashqari 14 yoshgacha bolalari bor oilalarga beriladigan nafaqa hamda 2 yoshgacha bola parvarish uchun beriladigan nafaqa va moddiy yordam oluvchi oilalar sonini 1 apreldan boshlab 10%ga ko'tarish rejalashtirilgan. Shuningdek, ayrim fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga nisbatan O'zbekiston fuqaroligini tan olish boshlanadi. Ya'ni shu yilning 13 mart kuni tasdiqlangan O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi to'g'risidagi qonunning ayrim qoidalari 1 apreldan boshlab kuchga kiradi. 1995 yil 1 yanvargacha bo'lgan davrda O'zbekiston Respublikasi hududiga kirib kelgan hamda doimiy propiskadan o'tgan boshqa chet el davlat fuqaroligini qabul qilmagan fuqarolar O'zbekiston Respublikasining fuqaroligini qabul qilishi mumkin. Prezidentimizning tegishli farmoniga ko'ra FHDYO organlari adliya tizimiga, ya'ni Adliya vazirligi huzuridagi Davlat xizmatlari agentligining tasarrufiga o'tkaziladi. FHDYO organlari Adliya vazirligi tizimiga, ya'ni Davlat xizmatlari markazi tizimiga olib berildi. FHDYOning yagona elektron arxiv tizimini shakllantirish hamda yuritish Davlat xizmatlari markazi vazifasi qilib belgilanmoqda. Ishga joylashish uchun talab etiladigan hujjatlar orasida ruhiy va narkologiya dispanserlaridan ma'lumotnomalar ham bor. Ko'pchiligimiz ularni olishda turna qator navbatlarga duch kelib sarson bo'lganmiz. Endi esa bu jarayon elektronlashtirildi. Endilikda o'sha ruhiy kasalliklar bo'yicha dispanser yoki narkologiya dispanseri bo'yicha fuqarolarning ro'yxatda turish yoki turmasligi bo'yicha ma'lumotlar Davlat xizmatlari markazlarida yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron ravishda beriladi. Yana bir muhim o'zgartirish, narkologiya yoki ruhiy kasalliklarga chalingan fuqarolar haqidagi ma'lumotlar elektron ravishda yuritila boshlanadi. Davlatimiz rahbari tomonidan 2020 yilning 6-fevral kuni neft-gaz sanoatidagi ishlar natijadorligi, tabiiy gaz va suyuq uglevodlar qazib olish hajmini oshirish bo'yicha vazifalar muhokamasiga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazilgan edi. Unda O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan neft-gaz sohasida joriy yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan dolzarb vazifa va topshiriqlar belgilab berildi. Mazkur vazifalar ijrosi doirasida O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati tomonidan O'zbekiston tarixida ilk bora Yevro 4 va Yevro 5 sifatli dizel yonilg'isi ishlab chiqarildi. O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati tizimini rivojlantirish va moliyaviy sog'lomlashtirish bo'yicha berilgan topshiriqlar asosida Buxoro neftni qayta ishlash zavodini bosqichma-bosqich modernizatsiya qilish, yuqori sifatli ekologik toza bo'lgan dizel yonilg'isini ishlab chiqarish ishlari jadallik bilan olib borildi. Hozirgi kunda zavodda sifati Yevro 2 standarti talablariga mos keladigan neft mahsulotlari ishlab chiqariladi. Zavod xodimlari Fransiyaning Axens kompaniyasi mutaxassislari bilan onlayn aloqada bo'lib, hamkorlikda reaktorga yangi katalitik tizim o'rnatdi. Natijada O'zbekiston tarixida ilk bora Yevro 4 va Yevro 5 sinfli ekologik toza hamda sifatli dizel yonilg'isining ishlab chiqarilishi yo'lga qo'yildi. O'zbek neft-gaz aksiyadorlik jamiyati matbuot xizmatining xabar berishicha, Yevro 4 va Yevro 5 yoqilg'isi dvigatel ishlash jarayonini yaxshilash, yemirilishi va zararli chiqindi gazlar miqdorini keskin kamaytirish, silindrlar ishlash davrini uzaytirish kabi afzalliklarga ega.